Assalomu alaykum aziz KO Live dasturi muxlislari. KO Live dasturi yana efirda. Efir boshini kechagi voqealar bilan boshlamoqchimiz. Hurmatli aziz aktivistlar, bizning elektron manzilimizga juda ham ko'plab xatlar keldi. Shikoyat xatlari. Hurmatli aktivistlar, sahnaga chiqishdan oldin ozgina tayyorgarlik qilib chiqing. Madaniyat va san'at. Deyishimni xohlayapsizlarmi? Siz ham tayyorgarlik qiling. Ozgina. Ko'rsatuvimizni kriminal xabar bilan davom ettiramiz. Kecha oromgohning birinchi kunidayoq kimdir yiqilib, qo'lini sindiribdi. Aktivistlarga hayronsan. Birinchi kundayoq qo'l sindirishmoqda. Sindir 4-5 yopilish marosimiga sindir. Hayronsan ey. Ura! Oromgohda qizg'in hayot boshlandi. Qarg'alar, har xil qushlar uyqu bermayaptimi? Bizni otryadning yigitlarini chaqiring. Kish kish kish. Kish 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 kish. Hurmatli qizlar, kitobni qanday o'qishni bilmasangiz, iltimos, kitobni tegmang. Bizda noxush xabar. Etnoart ishsiz qoldi. Pressaning sizlarga ish yo'q. Sizlarni endi nima qilamiz degan savoliga xir tupoy qilib qo'ygan deya javob berishdi. Baxtiyor Safarov kasbini o'zgartirdi. Har qadamda xiyonat, har qadamda razolat. Hazil, hazilning tagizil. Instruktorlar, qayerga qarayapsiz? Ilojsiz qoldingizmi? Bilingki, hamma narsaning ilojini topsa bo'ladi. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Najenin tasaro un ingan-jogin yoja, kopi han jane yoyul anan pumgyeok innen yoja, bami omya simjangi bdeugeowojinen yoja, geureon banjeon innen yoja. Ulug'bek. Ha, Mansur. Nimaga chiqing kimaydi? Qanday chiqasan, Ulug'bek? Qara, o'zimni qamoqxonada o'tirgandek his qilyapman. Bizda eng tezkor xabarlar bilan eng tezkor boshlovchimiz Ikrom Abdukalikov. Bizlardagi birinchi qazilni Husan aka olib tashlagandan keyin сразу ikkinchi qazdiga o'tamiz. Assalomu alaykum. Kamera oldida men va mening oldimda kamera. Bitta xirurg vrach mast holda Jumoboy ismli bolani sunnat qilayotib, bilmasdan Jumagul qilib qo'yishibdi. 4 marta uksus ichib omon qolgan Jumoboy endi uksus ichmasa boshi og'riydigan bo'lib qoldi. Yigitlar, bilib qo'yinglar, chiroyli emas qizlar faqat tunda uchrashuvga chiqishadi. 4 marta qiz tuqqan, lekin umuman o'g'il tug'moqqa Xadija opani eri mast holda o'g'il tug'ib kel deb uydan haydab yubordi. Toshpo'lat akaga harbiy xizmatdagi o'g'lidan xat keldi. Sizlarni xat bilan tanishtiraman. Salom Qod, hurmatli ota, men bu xatni sekin shoshmasdan yozibman, chunki siz tez o'qishni bilmaysiz. Hurmatli qizlar, iltimos, figurangizga qarab yuring. Biz ham qarab yuramiz. Ey Akbar, menga qara, jahlimga tegma, tushundingmi? Ey, sen bilan shtabda yeng gaplashaman. Ey. Ha, Ikrom? Ha? Agentdamisan? Ha, agentdaman. Tushunmadim.
Akbar ergashib yozyapsanmi? Ha, nima bo'pti? Voy! A bizni o'ldiradi-ku. Ha, xavotirama. Nimaga? Husan aka logindan kiryapman. Hurmatli yigitlar, bilasizlarmi, uylanish ham qovun sotib olgan ekan. Masalan, ayrim yigitlar qovunni olayotganda chert ko'rib olishadi. Ayrim yigitlar esa hidini hidlab ko'rib olishadi. Ayrim gumon qilgan yigitlar esa pichog'ini suqib ko'rib olishadi. Yigitlar, baribir ham yangi pishgan xandalakning hidiga yetmaydi. Sizlar bilan tezkor xabarlarni shoshmasdan o'qigan men Ikram Abdikalipov. Adios. Hozir men sizlarga oromgohda ishingizni oson hal qilish yo'llarini o'rgataman. E'tibor qilgan bo'lsangiz, biron taktivist hozirgi kungacha futbolka olmagan. Futbolkani esa Husan aka bermagan. Husan akadan futbolka so'rash uchun siz albatta Titanikka borasiz. Titanikda sizning oldingizdan nazoratchi chiqadi. Nazoratchining oldidan siz bor iqtidoringizni namoyon qilib o'tib ketishingizga to'g'ri keladi. Husan aka. Husan aka, gaplarimni eshityapsizmi? Yozganlarimni o'qing. Shu harakatlaringiz ish bermadimi? Atrofdagilardan yordam so'rang. Noilaj qolsangiz, ehtiyot bo'ling. Stop. Tosar. Yuk, Artur. Ha? Grigoryan, boks Artur Grigoryan. Молодцы, молодцы. О, стоп. Сумка. Без демона. Отелло. Отелло без демона? Отелло по без демона кыр. Эх, однажды. Назоратчыны шонтырышта хамма нарсаге этибор кылин. О, кымсан? Я ке танымай дедим бары. Александр Рибатман. Bulutlar ko'k sag'anasida qonamoqda shafaqlar qirmi. Aka, kire bo'ladi. Ismoilov va Abduxoshim Ismoilov, tanimadingizmi? Bunaqa. Sochalasanda lekin. Assalomu alaykum aka. Va alaykum. Husan aka oldiga. Ah, Husan aka oldiga. Ah. Kino ko'rasizmi, kino? Oh. Yatsiz. Masha i medved. Stop mashina Rocky. Qatga. Husan aka oldiga. Nimaga kimsan? Operatormi? Kamera qani? Bu. Haykal. Hay? Yo'q, haykal. Kim haykal? Zaka haykal, salam kerak. Haykal. Aka, haykalman ko'p qanday qaytaman? Ko'prachki. Sonraga chaqirib. Nima? Hurmatli aktivistlar, eng ma'qul yo'l. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamay o'tiribsizmi? Husan aka oldiga 1 minutga. 2 kunga kir. Yuqoridagi ko'rsatilgan qoidalarga to'liq amal qilsangiz,
ishonch bilan aytamanki, siz futbolkaga ega bo'lasiz. Sizga ozmi ko'pmi yordam bergan bo'lsam, men xursandman. Biz bilan qoling. Adios. Kavolayevda yangi rubrika. Rostini aytsam rubrikasi. Ko'rsatuv doirasidagi rostini ayt rubrikasi efirda. Qani, ketdik. Sizga bitta savol, ajoyib trener Boboyor Turayev bilan orangizda nima bor? Sevgi. U uy hayvoni bo'lib, 4 oyog'i, bitta dumi bor. Goh-gohida miau, miau dedi. U instruktor. Kecha siz instruktorlarning ratsiyalarini o'g'irlab ketibsiz. Voqea qaysi paytda yuz berdi? Aniq vaqtini bilmayman, soat 1 dan keyin. O'zingizga qaysi tarafingiz yoqadi? Atriyadingizdagilar sizni nima deb chaqirishadi? Semas. Nima? Semas. Sizga qanday yigitlar yoqadi? 200-lamachi. Aytishlaricha siz kecha tunda uni majburlab uchrashuvga olib ketibsiz. Qayerga olib ketdingiz? Shunda platsdan o'tib turib, stadiondan o'tgandan keyin ozgina yursanglar o'sha yerda. Soat necha edi? Taxminan 11:30 edi. Baxtiyor Rahmonov, siz qizlarning boshini aylantirishni yaxshi ko'rasizmi? Ko'raman. Agar sir bo'lmasa, qizlarning boshini aylantirishda nimadan foydalanasiz? Tort. Hurmatli muxlislar, Kavolayev dasturining maxsus sonlaridan biri ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bilingki, biz sizning orangizdamiz. Твоё стремление